Ichki ishlar ministrligining ma'lumotiga ko'ra, Bishkek O'sh avtoyo'lidagi hodisadan bir kishi halok bo'lib, 15 nafar kishi jarohat olgan. 5 oktyabrda kechki soat 5:30 atrofida Mercedes-Benz markasidagi mashinaning haydovchisi qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, Mercedes-Benz Actros yuk tashuvchi mashinaga urilgan. Og'ir jarohati tufayli 37 yoshdagi fuqaro kasalxonada vafot etdi. Kichik avtobusdagi turli jarohat olgan 15 nafar kishi kasalxonaga yotqizildi. Mikroavtobusning haydovchisi mashina va jabrlanganlarni tashlab qochib ketgan. Tegishli ekspertiza olib borilib, materiallar Jayil rayon ichki ishlar bo'limiga o'tkazib berildi. Davlat rahbari Almazbek Atambayev kecha saylovni nazorat qilgan xalqaro kuzatuvchilar missiyalarining rahbarlari bilan uchrashib, ovoz berishning natijasini muhokama qildi. Prezident Atambayev adolatli va xolis saylov o'tkazish orzusi amalga oshganini ta'kidlab, saylovdagi salbiy ko'rinish qatori partiyalarning fuqarolardan ovoz sotib olishini aytdi. Prezidentning ta'kidlashicha, eski tizimdan qolgan ovoz sotib olish saylovga soya soldi. Xalqaro kuzatuvchilar missiyasining rahbarlari saylov yuqori darajada deb baho berishdi dedi. Qirg'izistonda 4 oktyabrda parlament saylovi bo'lib o'tdi. Musobaqalashgan 14 partiyadan 6tasi g'alabaga erishdi. Saylovga 600dan ortiq xalqaro kuzatuvchi guvoh bo'lgan. Jo'g'ori kengash deputatligiga saylovning rasmiy natijasi qonun bo'yicha 20 kun ichida e'lon qilinadi. Biroq ovozlar bundan erta sanalib bo'lishi mumkin. Bu haqda Markaziy saylov komissiyasidan bildirishdi. Ma'lumotga ko'ra, o'lka bo'yicha aloqa nochor bo'lgan 74 saylov uchastkasidagi byulletenlar to'liq sanalmadi. Mazkur hududlardagi saylovchilarning soni 60 mingga yaqin. Saylov natijasini Markaziy saylov komissiyasi rasmiy turda e'lon qilgandan so'ng, prezident qaysi bir fraksiyaga koalitsiya tuzish mandatini topshiradi. 15 kun oralig'ida koalitsiya tuzilib, hukumat rahbari saylanishi kerak. Jo'g'ori kengashdagi 120 deputatlik lavozimi uchun bellashgan 14 partiyaning ichidan 6tasi parlamentga o'tdi. O'sh shahrida 76 mingdan ortiq saylovchi ovoz berdi. Saylov jarayonini kuzatgan xalqaro kuzatuvchilar O'shda o'tgan zamonaviy saylov jarayoniga yuqori baho berishdi. O'sh shahar hududiy saylov komissiyasining bildirishicha, saylovda qo'pol ravishdagi qonunbuzarliklar bo'lmadi. Bir saylov uchastkasida elektron quti ishlamay, texnik nosozlik bo'ldi. Unda ham saylov jarayoni uzluksiz davom etdi. Birinchi marta biometrikaning asosida o'tgan parlament saylovi avval aytilganday adolatli o'tdimi? Bu haqda muxbirimizning battagi lavhasida. 6-chi chaqirilishdagi parlament saylovi O'sh shahridagi saylovchilarning 60% ishtirok etdi. Saylovchilarning faolligi qo'shimcha uchastkalarda sezilib, soatlab navbat kutganlar bo'ldi. Ko'pchilik fuqarolarning fikricha saylov adolatli bo'ldi. Saylov yaxshi o'tdi, toza o'tdi. Saylovda o'tgan partiyalar, dostoyni partiyalar. Saylovni ham kim biladi? Biz bormadik, dedilar oldu. Saylov nashar o'tdi deyman. Nimaga deganda, do'stlar naqsha sotib saylov tig'im bo'ldi, o'chib-o'chib men kirmaydi odamlar. Saylov yaxshi ishlayapti, tozalayapti o'xshaydi. Esmen deb aytsak bo'ladi, ammo shu zakon ishlaydi o'xshaydi. Nelar bo'lib turibdi, baya ko'chada oqcha qanday. Man ko'p yerlarga kechinda baya misol uchun 100dan o'qdim, 100 baya dacha tarab turdi. Kechinda mas qo'y baya nelar mashinalar meni olib kelishib nima qilib turdi. Borgan yo'q saylov. Parlament saylovini 600dan ortiq xalqaro 2,5 mingga yaqin mahalliy kuzatuvchilar nazorat qilishdi. O'sh shahrida esa 80 saylov uchastkasi 7 xalqaro kuzatuvchi nazorat qilgan. Ular saylov xalqaro miqyosda o'tdi deb ta'kidlashadi. Men tang qoldim. Sizlarda ayavay zamonbop saylov bo'lib chiqadi. Tang ertadan beri ko'pdagon saylov uchastkalarida bo'ldik. Saylovchilar jo'g'orqi deng'elda qatishdi. Ayollar, yoshlar debay bari aktivtuv qatishib jatqandigina guvoh bo'ldik. Hech qanday mizon buzu, administrativ resurs qo'llanilgandigin bayqagan yo'qman. O'sh shahar hududiy saylov komissiyasining ma'lumotiga ko'ra, ovoz berish vaqtida qo'pol ravishdagi qonunbuzarliklar bo'lmagan. Ovoz berish bo'yicha 14 ariza kelib tushgan, ularning ko'pchiligi ro'yxatdan o'zlarini topmaganlar va navbat ko'pligidan norozi bo'lib murojaat qilganlar. 3 uyikda bo'ldi. Birinchi so'rovda boshlanganda bir qavol olib, qayra qavol olmay, bu ham texnik ekan. Biroq al yerga murunqi o'zi foydalanib yurgan urnani qo'ydik. Qayradan keyin texniklar bor o'ngdab urna ishlay boshladi. Bizning millat o'sha saylov uchastkasida byulletenni beru, saylovchilarning madaniyati tebilu, ularning madaniyatli tovush berib
чыгып кетүүгө көмөк көрсөтүп, ал эми сырткарыдагы иштерге биз кийил аша албайбыз. Таакидлеп өтсөк, 4 октябрда болуп өткөн парламент шайлоодо 14 партия ракобатлашкан. Кыргызстан тарыхында биринчи маротаба биометрик маалыматтар ва электрон тизимде болуп өткөн шайлоодо айрым кемчиликтер жүзөгө келди. Ош шаарында ва областыда электрон кутулар бузулуп, авалгидай ойнолу кутуларга ташлашкан. Мадина Улуубек кызы, Айдай Беделбек кызы, Мунар Арзибек оглу, Ынтымак. Ош шаар күнүгө багышланган 9 коргол боюнча халкыра мусабака якынланды. Мусабака баш хакеми Гүлнара Мурзакаримованын таакидлашынча оюндар 29 сентябрда башланган. Ошто биринчи марта өткөзүлөткөн турнирге Кыргызстан худудларынан ва Казакстандан 17 командадан 80 якын оюнчу иштирок эткен. Команда хисобунда эркектер арасында 1-чи орун Бишкек, 2-чи орун Кыргызстан, 3-чи орун Чимкент областынын командасына берилди. Аяллар арасында Кыргызстан командасы голуп болса, 2-чи орунду Чимкент областынын 9 корголчулары, 3-чи орунду Ош шаарынын оюнчулары алышты. Голубларга Ош шаар жисмоний тарбия ва спорт комитети томонидан диплом, медаллар ва кымбатбаҳо совғалар топширилди. Мусобақанинг умумий соврини фонди 150 000 сомни ташкил қилди. АКШнинг Мичиган штатидаги бодой даласидан қадимги асрда яшаган мамонт суяги топилди. Уни маҳалли фермер тосқини қазиётган вақтда билиб қолган. У топилма ҳақида мутахассисларга хабар қилиб, далага археологларни чақирган. Олимлар суяк қолдиқлари орқали мамонтни қайси даврга мансуб эканлигини аниқласа бўлади деб айтишмоқда. Бундай кўриниш штат яшовчилари учун ҳайратланарли воқеа эмас. Бу вақтгача турли буюмлар суяк қолдиқлари топилган. Bu mamutun suyagini amerikalik fermer özge tegishli bug'doy dalasidan topdi. Michigan shtatining yashovchisi James Brits buni do'sti bilan daladagi to'sqin qazib chiqarish vaqtida topib olishgan. Shtat yashovchilari birinchi jonivorni qovurg'asini, bosh suyagini hamda tana qismlarini topishgan. Bristol Michigan universiteti qoshidagi paleontologiya muzeyiga qo'ng'iroq qilib, uning xodimlarini o'z dalasiga chorladi. Tekshirishlar suyak mamutning Junli va Columbia turlaridagi gibridga tegishli ekanini tasdiqladi. Our working hypothesis for what we're dealing with here. Жандыктын сөөктөрүн жарымын экен. Биздин оюбузча байыркы кылымда адамдар тамак ашка иштетүү үчүн этти бул жерге жашырып коюшкан. Алар азыктарын ушинтип сакташкан. It was their intent to come back later and retrieve this when they needed fresh meat. Бул сүйөктөр 10-15 миң жыл илгери жашаган жаныбарныкы болушу мүмкүн. Улар адамдар тарабынан өлтүрүлгөн болушу тахмин кылынмакта. One element of how big a deal it is will depend Талгалардын канчалык маанилүү экени, аларды кайсы доорго таандык болгону тасдикталгандан кийин гана анык болот. Мичигандагы байыркы адамдар айтылып келген маалдан да баштарак жашашкан деген айрым божомолдор бар. Мутахассислардын сөздөрүнө көрө, жаныбарлардан тышкары бул жерде адамдардын сүйөгү ham topilgan. Mehnat qurollari yordamida ular qaysi asrga taalluqli ekanini aniqlash mumkin.